Bilim jasoratdir. Bilimli kishi muammolarni jasorat bilan yengadi. Bilim ozuqadir. Aql va qalb u bilan oziqlanadi. Bilim muvaffaqiyat. Bilimsizlik esa mag'lubiyatdir. Bilim nurdir. Yo'limizni u bilan yoritamiz. Assalomu alaykum. Kelajakka orzu, umid va aniq maqsadlar bilan boqib turgan murg'ak va shijoatli qalb egalari. Bugun biz siz bilan kelajak orzulari va maqsadlari haqida gaplashamiz. Har bir inson, ya'ni siz munosib bilim olishga haqlisiz. O'z kelajagingizni biz bilan quring. Zamonaviy bilim va malakaga ega yetuk mutaxassis bo'lib yetishni istasangiz, biz bilan birga bo'ling. Buxoro viloyati, Buxoro shahri Qayum Murtazoyev ko'chasi 15-uyda joylashgan Buxoro muhandislik texnologiyalar institutida siz yetuk bilimli ustozlardan o'zingiz istagan yo'nalishda tahsil olib, oliy ma'lumotli mutaxassis bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Jumladan, mamlakatimizga kuchli salohiyatga ega bo'lgan, bilimli, iqtisodchi yoshlarni tarbiyalab kelayotgan, ayni paytda dunyoda kelajak iqtisodiyoti talablariga to'liq javob beradigan iqtisodiyot va ta'lim tizimining umumiy maqsadi va raqobatiga dosh bera oladigan kadrlarni tayyorlab kelayotgan oliygohimizning iqtisodiyot kafedrasi diqqatingiz markazida. Agar oldingizda buyuk maqsad bo'lsa, lekin sizning imkoniyatlaringiz cheklangan bo'lsa ham, hamisha harakat qiling. Axir, faqat harakat orqali sizning orzuingiz ro'yobga chiqishi mumkin. Imkoniyatni kutmang, balki o'zingiz uchun yarating. Maqsad, ishonch, harakat va natija bu sizning hayot yo'lingizdir.